Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Eng katta illat nimada bilasiz? Vaqtni, umrni isrof. O'zi aslida eng qimmat narsa bu umr. Umrni hech narsa bilan topa olmaymiz. Alloh berib qo'ygan shu hayot buni bir soatini ham uzaytira olmaymiz. Hech qachon inson umrini o'zini xohishi bilan uni uzaytirib boshqa qila olmaydi. Lekin shu hozirgi davrga kelib millionlab tillolariga topa olmaydigan umr afsuski eng qadrsiz holatga keldi. Eng isrofi umrdik. Nonda isrof qilma, ovqatni isrof qilma, pulni isrof qilma, buni isrof qilma deb gapirishimiz ko'p, lekin umr isrofchi. Umr nima uchun berilgan azizlar? Umr mana shu Allohning bergan ne'mati bo'lib, bunda ibodatimizni go'zal qilishlik, hayotimizni chiroyli qilishlik uchun ilm, ma'rifat, hunar, kasb, ibodat hammasini mujassam qilib o'tkazishlik. Biz imtihon uchun kelganmiz azizlar. Umr g'animat. Hammamiz bu darvozadan kirib, ikkinchi darvozadan chiqib ketmoq uchun navbat kutib turibmiz. Qaysinimiz avval, qaysinimiz keyin, Alloh o'zi bilguvchi. Lekin mana shu umr mobaynida nima qila oldik? Qanday o'tkazyapmiz umrimiz? Bu savolni o'zimizga ko'p berishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah وهم يصرخون فيها ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير صدق الله العظيم الله aytibdiki vaqti kelib inson olamdan o'tib o'lim nimaligini bilib qabr nimaligini bilib azob nimaligini bilib hamma yo'lni bilgandan keyin Alloh taologa aytarkanki faryod qilib baqirib dod deb aytarkan o'tgan odam Allohga aytarkan Robbana axrijna ey Robbimiz bizni qayta chiqargin bizni bu dunyoga qayta chiqargin o'sha mahalda qilmagan amallarimizni boshqatdan yaxshilab boshqacha yaxshi amallarni qilaylik bizni chiqargin deb so'rarkan Alloh aytarkanki axir biz sizlarga eslatma oladigan kishi eslatma olgidek uchun umr bermaganmidik umr bergan edik-ku eslatma oladigan. Nega o'sha paytda qilmadingiz? Sizlarga ogohlantiruvchi payg'ambar ham kelgan edi-ku. Nega ogohlanmagan edingiz? Nega endi o'lgandan keyin bu holatlarni ko'rib meni chiqar deyapsizlar deb aytarkan Alloh taol. Lekin unda kech bo'ladi. Biz mana shu dunyoda hayot bo'lib turganimizda qilib olishimiz kerak. Bilmaymiz ertaga nima bo'ladi. Hiç kim bilmeydi. Yoshlarimizdan iltimos qilardim ki, umrimizni g'animat bilib, mana shu paytda eng savobli ishlarni qilib oling. Qaringanda qilaman demang. Endi yoshlikdaqa qila olmaydi. Ammo lekin yoshlik mahalda biz hamma narsani go'zal qilishimiz mumkin. Xoh u ibodat masalasi bo'lsin, xoh u ilm masalasi. Ilm olishlik, xizmat qilishlik, hamma-hammasini shu yoshligimizda qila olishimiz kerak. Ayniqsa yoshlar bugungi kunda umringizni bekordan bekor, ko'p bekorchi orzu havaslarga sarflab o'tkazib yuboramiz-u. Lekin eng qadrli bo'lgan umr bilan mana shu umr mobaynida yoshligimizdagi eng qadrli bo'lgan g'animat bo'lgan ota-onamizga qay darajada xizmat qila olyapmiz, buni ham hisobini olaylik. Vaqtimizning juda ko'pini internetga sarflaymiz, telefonga sarflaymiz. O'zingiz bir sarhisob qilib ko'ring. Bir kunda necha soat internet ishlatyapsiz? Uni o'zi bundoq kirsa, bilasizlar, ko'rsatadigan ichida grafik bor, qancha ishlatyapmiz. Bir ko'ringda umringizni hisoblab ko'ring, 24 soat. Necha soatini uyquga sarflayapsiz? Chiqarib oling. Necha soatini internetga sarflayapsiz? Buni ham chiqarib oling. Necha soatini taomlanishga sarflayapsiz? Buni ham chiqarib yuboring. Necha soatini do'stingiz, og'ayningiz bilan gaplashib o'tirishlikka sarflayapsiz? Hammasini chiqarib yuboring.
Neçe saatini ibadetke sarıflayabiz. Neçe saatini ata aneyiz bilen hizmet kılıp sohbet kılışke sarıflayabiz. Bir yigitten soradım. Bir günde 24 saat vaktiz olsa, şu 24 saat vaktizi kançasını ata aneyizge bağışlayasız desem, oylanıp oylanıp oturup doğrusu dedi, otam bilen suhbat kılıp oturmaganım ki bugün 15 gün boptu oylap karasalım. Ketaman, keleman, keganımda otam yok oladı, başka oladı. Onam bilen vazbazı tamamda görüşmemiz. Vaktini, ömürde ötüşünü kalın. Kaç enerjiye topulgen vakit. Ota ananı hizmeti geldi. Ota ananı duası ki topulmasın. En yaşlıktaki ganimet kullar şubmaz mı? Kança vaktini sarıplayalımız, kança o şey ketken bekarçı internetke, ketken bekarçı oyenge, bekarçı kinoge sarıplayan vaktimizini bir ağız oturup atamızını aldı da oturup atacağın koyningiz nime tüse yaptı. Nime kılsam razı bulasız, nime kılsam kursam bulasız, deyip koyenge. Atengizin yüzüge karaptırın, ulardı yüzüdeki uzgarış, ulardı yüzüdeki kursançilik sizi soğatlab soğatlab oturgan internetdagi eng yaxshi ko'rgan filmingizni ko'rishdan ham yaxshiroq bo'ladi. Yoshlikda bilmaymiz ekan. Bir kuni bir odam kelib menga aytayaptiki, domla deydi, shu bir menga duo yozib bering. Qanaqa duo? Bilmayman deydi. Shu bitta duo bo'lsa-ki, shu duoni o'qisam tushimga onam kirsin. Onam o'tib ketdi, shunaqa sog'onamanki sog'inganimdan tushimga hech bo'lmasa kirsin deyapman-u, lekin topolmayapman. Hech bo'lmasa tushimga kirsin. Men gapiryapti, ko'zimga yosh keldi, men aytdim-ku, bunaqa duo yo'q-da. Lekin tirik mahalda qay darajada foydalangan, buni o'zi biladi, o'zimiz bilamiz. Shuning uchun azizlar, eng birinchi bizni mana shu umrimizdagi eng birinchi bo'ladigan vaqtimizni shu narsalarga sarflashimiz kerak. Ota onani rizoligi, ularni xizmati, ibodat, xayr-baraka, yaxshilik, mana shu narsani g'animat bilmoqligimiz kerak.